Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan Fotiha surasining oxirida kelgan valadollin so'zidagi dot harfini birgalikda qanday talaffuz qilish haqida o'rganamiz. Qani boshladik. Bismillahirrohmanirrohim. Demak, harfning nomi dot harfi jarangli harf hisoblanadi. Sukunli bo'lib kelganda uzoqroq ushlab turiladi. Ya'ni siz talaffuz qilayotganda adu, idu, ud deb tebratmasdan sukunli bo'lganligi uchun ushlab turamiz. Ad, id, ud. Endi hurmatli kuzatuvchilar, dot harfini mahrajiga qaraymiz, ya'ni chiqadigan o'rniga. Mana bu yerda tepa tishlarimizning milk qismi belgilangan, sariq rangda belgilangan joylar, mana bu sariq rangda belgilangan joylar tilimizning old qismi yengil ushlab turiladigan joy hisoblanadi. Endi mana bu joyda, ya'ni siyoh rangda berilgan joylar esa tilimizning mana ikkinchi rasmga qaraymiz. Mana bu joyga qaraymiz. Demak, tilimizda mana bu sariq joyi mana tepa milklarimiz boshlangan joyga tegadi. Bosim bilan emas, ahamiyat qaratamiz, bosim qilmaymiz. Ikkita cheti mana yashil turgan joy, mana tilimizning ikki cheti esa bosim va suyanishlik mintaqasi hisoblanadi. Tilimizni oldini mana bu yerga qo'yamiz hamda tilimizning ikki chetini mana bu tishlarning milkiga bosishimiz orqali dot harfi talaffuz qilinadi. Ya'ni ad, id, ud sukunli bo'lganda ishlab turamiz. Va shu bilan birga dot harfi, hurmatli kuzatuvchilar, dot harfi yo'g'on harf hisoblanadi. Tilimizni orqasini ham ko'taramiz. Ovoz tovush, ya'ni ingichka joydan chiqadi va shu bilan birga fatha bilan kelganda bu harf o deb talaffuz qilinadi. Ya'ni do, do, di, du, ya'ni yo'g'on talaffuz qilinadi. Do, di, du. Hurmatli kuzatuvchilar, xuddi mana shunday tartibda yana qaysi harflarni o'rganish istagidasiz, kommentariyada yozib qoldiring. Albatta, sizga qiyinchilik tug'dirayotgan harflarni video shaklida kanalimizga joylab borishga harakat qilamiz hamda kanalimizdan uzoqlashmang.